Qirg'iziston va O'zbekiston pensiya stajini o'zaro tan oladigan bo'ldi. Assalomu alaykum. Omonmisiz qadrdon muxlis? Kun Tochko'z xabar berishicha, ikki davlatning tegishli idoralari davlat ijtimoiy sug'urtasi va pensiya ta'minoti to'g'risidagi bitim loyihasini imzoladi. Qirg'iziston va O'zbekiston pensiya stajini o'zaro tan oladigan bo'ldi. Bu pensiya oluvchi shaxs ushbu mamlakatlarning qaysi birida yashagani, qayerda ishlaganidan qat'iy nazar to'lovlarni hisoblashda qo'llanadi. Tegishli hujjat loyihalari Toshkentda ikki davlat idoralari vakillarining uchrashuvida imzolandi, deb xabar berdi Qirg'iziston ijtimoiy jamg'armasi matbuot xizmati. Qayd etilishicha, muzokaralarda Qirg'iziston ijtimoiy jamg'armasi va O'zbekiston iqtisodiyot va moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi xodimlari ishtirok etgan. Yakunda tomonlar davlat ijtimoiy sug'urtasi va pensiya ta'minoti to'g'risidagi bitim loyihasini imzoladi. Shu bilan birga, hujjat ikkala mamlakat qonunchiligining o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olishi aniqlashtirilmoqda. Ta'kidlanishicha, kelishuvlarning asosiy maqsadi Qirg'iziston va O'zbekiston fuqarolarining sug'urta va davlat pensiyalarini olishda teng huquqlarni ta'minlash, shuningdek, sug'urta badallarini 2 marta to'lashni istisno qilishdir. Toshkentda imzolangan hujjat quyidagilarni nazarda tutadi: pensiya tayinlash uchun sug'urta stajini jamlash, pensiyalarni yetkazib berish xarajatlarini ushlab qolmasdan yashash mamlakatidan qat'iy nazar fuqarolarga to'lash, ikki tomonlama to'lovlarning oldini olish uchun xizmat safarlari va muddatlarini uzaytirish bo'yicha me'yorlar. Qirg'iziston rasmiylarining fikricha, ushbu kelishuvni amalga oshirish respublikalar o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlarni mustahkamlaydi hamda ijtimoiy va iqtisodiy hamkorlik, jumladan yirik infratuzilma loyihalarini, masalan, Xitoy-Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'l magistralini qurish doirasida qo'shimcha imkoniyatlar yaratadi.